Dünyada körümü tüketemem miyim? Yani üyde oturuşum gereği mi? Üy, kir, eşiği diyor, üyde tozala, eşiği düşür, balınge kara, un yerinde kara, bunu kıl, ötüketemem mi? Şu mu? Karim de peygamberde ayolları hem çıkkandan ki körük veri yaptı, bu nasıl abi? Bollarında bir yaşayışken mecbur, lakin yaş görmeydi. Bilesin bu kanak kalın, maşakkatli hayat boladı. Assalamu alaikum, aziz brotherlarım. Videonu keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va laqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sodiqul va'dil amin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ko'p vaqtlarda xotinlar özlerini, erlerini kadırlamaydı. Sebabı daim yanıda da, daim yanıda, hakikat adı. Kadır yok o şeydi. Ama Hadice anamız, yani kaytarıp aytaman, Resulullah'ın hizmetine bir adamı büyürüp koyuşu mümkün bulup durup, lekin hizmeti de özü kayın bulardı. Hadice anamız Muhammed Aleyhisselam'ını ya Resulullah deyip çakırardı. Şimdi ayollar var, erlerini ne deyip çakırışını özleri bilardı. Yani ayrı mayollar var. Özü durupdu. Eri kese balası gibi büyüredi. Bak dedin geç oydan bak. Bak onu dekı ver. Bak kimin ap koy. Özü durupdu. Özü hizmetini kısa buladı. Ama neme deydi? Neme kıpoy yemen deydi? Tuğupoy yemen deydi. Katta kıpoy yemen deydi. Ayol kişi, yaşı kança buluştan katli nazar, özünü küyoğunu hizmetini kılıçdaki ayol kişinin vazifesi. Ve bu narsa ayol kişinin kadrını aşıradı, erini aldı diyem, adamlar da aldı diyem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hadice anamızın makamını kuyudaki hadis bilen siz bilen bizi düşündürü verdi. Ata Cibrilun Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme fekal, ya Resulallah, hadihi Hadice kad atat maha inaun fihi idamun. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı Cebrail aleyhisselam keldi. Kelip aytti ki ya Rasulullah dedi. Ana Hadice keli yaptı dedi. Kolu da bir idiş var. Onun içi de taam ya ki bir şarap var. O size aldığınızda kegen payette Hadice'ye Rabbisi'den salam aytin. Menden salam aytin. Ve cennetteki içi gavek marvaratten kurulgen unda ne şalkın, ne maşakkat bulmagan bir üy başaratını vereyim. Dedi Cebrail aleyhisselam. Hadice anamızda Allah subhanahu wa ta'ala salam yubardı. Allah salam etti buradalar. Fikir kıpırıyorlar da. Allahümme entes selam ve minkes selam. Cebrail salam etti. Cebrail amin, Cibril amin salam etti. Ve Hadice anamızga bir içi gavak bugün katta gavhar taşlı içi de cennet barligi, hasır barligi başaratı verildi. Bu kandeyi manzila. Bu fakat Hadice anamızga verilgen başarat. Başka hiç kaysa ayolga bundeyi başarat verilgenmez. Hadice anamız raziyallahu anh'a Resulullah'ın razılığı'ya daim hareket kılardı. Resulullah'ın nime kursan kısa, çünkü kursan bolardı. Resulullah nimeden narazı olsa bundan narazı buladı ve bana şu işten uzak buladı. Ve bana kime deysiniz? Kıla uğradı. Ve bana kime deysiniz? Kıla uğradı. Ne bana alamadı? Eğrini kadırlamayken yine alamadı. Bana şu ayağını. Çünkü yeni kaytar vaytamız, ayol kişinin Allah'ın farzlarını kıyandan keyinki birinci işi eğrini hizmetiydi. Eğer bir kişi Allah'ını, bendelerini hizmeti de tursa, onlarını, hizmetlerini İçtihat bilen bacarsa Allah Teala şu bendesini yakış görelim. Peygamberimiz aytadılar. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabil dünya neffese Allahu anhu kurbeten min kurabil yevmil kıyama. Bu hadis İmam Müslim'den rivayet kılınadı. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan. Peygamberimiz aytadılar. Kim bir mu'mindan dünya gam taşvişlerden bittesine brantasını ketkisse Allah Teala bu bandanı kıyamet günü taşvişlerden bittesini ketkizadı. Sorun da özizden.
Nechta mo'minga foydasi edi? Mashinangizni olib qo'ydingiz. O'sha 200 so'm pul keladi, berib qo'ydingiz. Yoki ishora qilib qo'ydingiz, falon joyga borsiz, manaqa narsa bor deb. Kim bir musulmonni bitta mushkilasini shu dunyoda hal qilib qo'ysa, Alloh bu bandani qiyomat kuni bitta mushkilasini hal qiladi. Qarzdor odam bor, yordamga muhtoj bo'lgan odam bor. Yordaming tegdi, foydang tegdi. Xursand bo'l birodar. Chunki Robbing sendan rozi bo'ldi mana shu ishingdan. Iza aradallohu bi abdin xoyron sayyara hawaija nasi ilayhi. Anasi roziyallohu anhudan jomiyus sag'irdan. Hadis qaring. Agar Alloh taolo bir bandaga yaxshilikni ravo ko'rgan bo'lsa, odamlarning hojatlarini unga ro'baro qilib qo'yadi. Odamlarda hojatini ravo qiladigan qilib qo'yadi bir bandani, agar Alloh uni yaxshi ko'rgan bo'lsa. Shunday odamlar bor, hech kimga foydasi yo'q. Na mahallasiga, na qo'shnisiga, na oshnog'anisiga, na qarindoshiga. Faqat o'zi uchun yashaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadi, mana shu mavzuda yana albatta odamlar orasida yaxshiligini ochadigan, yomonligini berkitadigan odamlar bor. Yana shunaqalari borki, yomonlikni ochadigan, yaxshilikni bekitadigan odamlar bor. Yaxshilik kalitlarini qo'liga berib qo'ygan kishiga tuvbo jannati bo'lsin. Yomonlik kalitlarini qo'liga berilgan kishilarga layil bo'lsin deb payg'ambarimiz. Qarang-da, siz hayotda yaxshi ishlarda amalga oshishiga xizmat qilyapsizmi? Yoki odamlarga yomonlik yetadigan ishlarni qilishlikkami? Birodi onasi vafot etdi, janozasiga bordik. Ko'mib bo'lgandan keyin 80 dan o'tib qolgan otasi yig'lab turib aytyapti. Shu xotin bilan falon yil turmush qurdib yashadik. Bir marta meni achchig'im ketgan emas. Biron kecha xotinimdan g'azablanib uxlagan emasman. Ya'ni kimdir aytishi mumkin, xotinim bilan yashayotganim yomonchi yil oldi, biror kun janjal bo'lmagan kunimiz. Boyagi kampir onaga Allohning rahmati bo'lsin. Keyingi yashayotganlarga Alloh taolaning hidoyati bo'lsin birodarlar. Payg'ambarimiz aytganlar, agar insonni insonga sajda qilishligi mumkin bo'lganida, odamga odam sajda qilishi mumkin bo'lganida, ayolni eriga sajda qilishlikka buyurar edim. Xotinni usta erdi haqlari ko'pligidandi. Muhimi, biz agar ayollarimiz, juftlarimiz biz xohlaganidek bo'lishni xohlasak, biz o'zimiz ham o'zimiz xohlaganidek bo'laylik. Biz o'zgarsak, juftlarimiz o'zgaradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iza sollatil mar'atu khamsaha va somat shahraha va hafizat farjaha va ato'at zawjaha" قيل لها ادخلي الجنه من اي ابواب الجنه شئتي. Agar bir ayol 5 vaqt namozini o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa, nomusini himoya qilib, eriga itoat qilsa, bu ayolga aytiladi: "Jannatni xohlagan eshigidan kiraver." 5 mahal namoz o'qisa, ro'zasini tutsa, o'zini pokiza saqlab, erini itoatida tursa, jannatni xohlagan eshigidan kirib ketadi. Demak, birodarlar, mo'mina opa-singillarimizning ishi oson. Alloh taolo farz qilgan ibodatlarni qilib, erini rozi qilsa, jannatni xohlagan 8 ta eshigidan kiradi. Keyingi o'qib beradigan hadis, keyingi o'qiladigan hadis Jomiy Sohiddan Anas roziyallohu anhu'dan. Judan bir ajib hadis kishini o'ylantiradi. Xususan ayol kishini o'ylantirishligi kerak. Payg'ambarimiz aytadilar: "Avvalaman yumsiku bi xaloqil jannati ana." Jannatni halqasini, jannatni eshigini halqasini birinchi bo'lib men ushlayman, deyapti payg'ambarimiz. Shunda bir ayol kelib tortishib, jannatga mendan avval kiraman deb turib oladi. Men Jibril kim bu deyman? Jibril aytadi: "Bu eri o'lib farzandlari bilan qolgan va mana shu farzandlarini deb turmush qurishni tark qilgan ayol" dedi. Eri o'lgandan keyin erga tegishligi shart ayol kishini. Ammo erga tegsam bolalarini haqqini rioya qila olmay qolaman, erimning xizmatini qilaman desam. Agar bolalarimni tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanaman desam, erimni xizmatida tura olmay qolaman. Ikkala holatda men gunohkor bo'laman degan
g'amdi qilgan ayol. Bolalarini tarbiyasi bilan shug'ullanib, erga tegmasdan o'tib ketgan ayol jannatga kirishlikda payg'ambarimiz bilan men birinchi karamanda to'lashyapti. Bozorma bozor, ko'chama ko'cha yurgan ayolga gapirmayapti bu bashorat. Birodarlar, farzandlarning tarbiyasi ayol kishini Allohga yaqin qiladigan eng ulug' ish. Qaytaraman. Ayol kishini Allohga eng yaqin qiladigan eng ulug' ish farzandlarning tarbiyasi. Keyingi hadisga quloq tutamiz. Bu ham Jomir Sag'irdan, Anas ibn Malikdan. Ayyuma imro'atin qa'adat ala bayti avladiha fahiya ma'i fil janna. Qaysi bir ayol bolalarini uyda o'tirsa, bolalarini uyda o'tirsa, bas u jannatda men bilan birga bo'ladi. Uyda o'tirgan nima qilgan? Bolalarini tarbiyasi bilan shug'ullangan. Erini xizmatida turgan, uyini saranjom sarishda tarab yuvib o'tirgan, erini xizmatini qilgan, bolalarini xizmatini qilgan, uyini parvarish bilan o'tirgan ayol, uydan chiqmagan ayol jannatda men bilan birga bo'ladi deyapti. Uyda o'tirsa, birodarlar, ko'chama-ko'cha yurmasa, kuni qo'ni qo'shnikida o'tmasa, bolalar ko'chada och qolib ketmasa, serial tayda o'tirmasa, g'iybat qilib ko'chada o'tirmasa, o'tgan ketgan erkaklarni tomosha qilib o'tiradi erkak eshitadi ayollar yo'q. Yo'q mahallada bir narsa demaydi. To'rtta tushda chiqib olib o'tirishadi. Xudoga shukr, hozirga ozayib qoldi bular. Lekin bor hali ham. Bor. Bu ayolni payg'ambarimiz jannatga kiradi men bilan demayapti. Uyida o'tirgan ayolda deyapti. Uyiga o'tirganda. Ayol kishini eng katta g'ami erini roziligi va farzandlarining tarbiyasi bo'lishligi kerak. Chunki bu mana shu ayol uchun eng ulug' ish. Agar ayol kishi ona bo'ldi. Birinchi g'ami erini roziligi bo'lsa, g'ami farzandlarning tarbiyasi bo'lsa, ularda taomi, sharobi, kiyim-kechagi, tozaligi, darsi, shu farzandlarning kelajagini g'amini qilib yashasa, bu ayol dunyodagi eng ulug' ishni qilyapti. Erda xizmat qolib, balani xizmat qolib, ko'chama-ko'cha yurgan bo'lsa, agar dars o'qib yurgan bo'lib turib, ayol erini, bolalarini tarbiyasini muhimal tashab qo'ygan bo'lsa, bu ayol noto'g'ri ish qilyapti. Erini xizmati, bolasini xizmati, uyini xizmatdan osta chiqsin ko'chaga. O'sha dars o'qigani ham kerak bo'lsa. Ayol kishining eng ulug' ishi uyda. Erini xizmati, farzandlarini tarbiyasi. Ayol mana shu eri bilan farzandining xizmatini chiroyli ado qilsa, mana shu holatda o'zini ishini zo'r oliy darajada bajarib turib vafot etadigan bo'lsa, to'g'ri jannatga ketadi. Bu mubolag'a emas. Bu mubolag'a emas. Bu nima qildi bu ayolning to'g'ri jannatga kirib ketgani? Bolalarni tarbiya qildi. Bolalarni tarbiya qildi. Dunyoni ko'rmay o'tib ketaman men. Endi uyda o'tirishim kerakmi? Uy, kir, eshikni yuv, uyni tozala, eshikni shubir, bolangga qara, uning eringa qara, buni qil o'tib ketamanmi? Shumi? Deyishi mumkin qasdir bir ayol. Men ham odamlarga o'xshab ko'chada yurib, dunyo ko'rgim keladi. Yuraver. Payg'ambarimiz bashoratni uyda o'tirgan ayolga berdi. Ko'chama-ko'cha yurgan ayolga emas. Kimga o'xshamoqchisan? Ana shu g'arbdan, sharqdan senga hayotda qanaqa yashash kerakligini tushunchasini berayotgan kofir g'ayri dinlarda tushunchasini yashamoqchimisan? Bashorat kimga berildi? Uyida 5 mahal namozini o'qib, Ramazon ro'zasini tutib, o'zini pokiza saqlab, eri va farzandlarining xizmatini qilib o'tirgan ayolga berildi. Ko'chama-ko'cha kezgan ayollarga emas. Bu degani ayollar mutlaq ko'chaga chiqish kerak emas degani emas birodar. Ayol kishi ham odam ko'chaga chiqishli kerak. Zarurat bo'lganda chiqsin. Bekardan bekar yuravermasin. Hadis onamiz roziyallohu anha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni norozi qiladigan bironta so'zni aytgani yo'q. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xizmatida doim o'zi turdi. Va mana shu narsa bilan Alloh taolaning rizosiga yetishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, dunyoning barchasi matohdir. Bu dunyo matosining eng afzali solih ayoldir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollarining makonati haqida Qur'onda oyatlar nozil bo'ldi. Payg'ambar alayhissalomning hayotini aytdik, nihoyatda bir faqironi edi. Yashagan uylarini ham mana kechagi darsimizda aytib o'tdik. Juda kichkina, past, tor edi. Rasulullohning ayollari ayrim sahobalarning uylariga borib kelganlaridan keyin
haligi sahobalarning uylaridagi kengchilik, qulayliklarni ko'rib turib, uyga kelib payg'ambarimizga ozgina shikoyat qilishgan ekan. Qarang-da, payg'ambarda ayollar ham chiqqandan keyin ko'rib kelyapti bu narsalarni. Ular nimani talab qilishdi payg'ambarimizdan? Ozgina nafaqalarni ko'paytirib berishini, ayrim qulayliklarni, kengroq uy, mazaliroq ovqatlarni, ko'p narsa talab qilishmadi. Payg'ambarimiz bundan qattiq g'azablandilar. Bir oy ayollarga qaramay qo'ydi. Bir oy. Shunda Alloh taolo tomonidan oyatlar nozil bo'ldi. Astagfirullah billah, ya nisa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa. Ey payg'ambar ayollari, sizlar ayollardan birontasi kabi emasdir sizlar. Birorta ayolga sizlar o'xshamaysizlar. In kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarohan jamila. Ey Muhammad alayhisalom, ayting ayollaringizga. Agar sizlar dunyo hayotini va uning zeb-u zinatlarini istaydigan bo'lsangizlar, u holda kelinglar. Men sizlarni o'sha narsalardan bahramand etay va chiroyli kuzatish bilan kuzating. Agar dunyo kerak bo'lsa, chiroyli qilib qilib beraman, keyin javoblarni beraman. Va in kuntunna turidna Alloha va rasula va daral oxirata fa inna Alloha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Agar Allohni, uning payg'ambarini va oxirat diyorini istaydigan bo'lsangizlar, u holda shak shubhasiz Alloh sizlarning orangizdagi chiroyli amal qilguvchilar uchun ulug' mukofot, jannatni tayyorlab qo'ygandir. Bu ayollar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu ayollari Hadija onamiz vafotidan keyin uylangan ayollar edi. Bu ayollari dunyoda sal kengaytirib bering deyishgan, ammo Hadija onamiz bu narsani so'ragan emas. Rasul aytadilar Oysha onamizdan: "A'zamun nisa'i barakatan aqalluhunna mahram." Ayollarning barakalirog'i mahri ozrog'i. Boshqa hadisda aytadilar Oysha onamizdan bu hadis ham: "A'zamun nisa'i barakatan aqalluhunna ma'unatan." Ayollarning barakalirog'i talabi ozrog'i, kam chiqimrog'i, ko'p narsani eridan talab qilmaydiganrog'i. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima uchun Hadija onamizga mana shunday bir jannatdagi qasr bashoratini berdi? Hadija onamiz qanday xonadon sohibasi edi? Musulmonlarga ibrat bo'ladigan eng oliy xonadonni sohibasi edi. Tartibli, toza, eri uchun rohatli, sabrli, ibodatli, inoyatli xonadon edi. Rasululloh bu xonadonga kirganda huzurlanadi, rohatlanadi. Mana shunday ayol, mana shunday bir xonadon sohibasi bo'lgan bu ayolga jannatdagi qasr bashorati berildi. Payg'ambar alayhisalom Hadija onamizni hurmatini, haqqini o'zini o'rniga qo'ydi. Hadija onamizning muhabbatiga muhabbat bilan, vafosiga vafo bilan javob berdi. Bu ayoliga hurmat yuzasidan birorta ayolni Hadija onamiz ustiga uylangan emas. Bilasizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadija onamizga uylanganidan keyin 38 yil umr kechirgan. Mana shu 38 yil qolgan umrini 25 yilini bitta ayoli bilan o'tkazgan. Bu kamoli Hadija onamizga bo'lgan payg'ambarimiz muhabbati va unga bo'lgan vafosi hurmatidan edi. Hadija onamizning ko'nglini rashq o'tida kuydirishni xohlamagan edi. Nechta ayolga uylangan bo'lsa payg'ambarimiz Hadija onamizning vafotidan keyin uylangan. Va mana shu Hadija onamizga bo'lgan muhabbatini Oysha onamizga ham bildirib qo'ygan payg'ambarimiz. Inni qad ruziqtu hubbaha. Albatta men dedi payg'ambarimiz uning muhabbati bilan rizqlanganman. Ya'ni Hadijaning muhabbati bilan rizqlanganman. Rizqlanganman deya. Rizq deyapti, qarang. Ayoliga bo'lgan muhabbatini Allohdan berilgan rizq deb aytayapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Agar bir erkak o'zini ayolini yaxshi ko'rsa, bu unga berilgan Allohning ne'mati. Bu unga berilgan Allohning rizqi. Chunki shunday kishilar ham bor, ayolini yomon ko'radi, lekin yashashga majbur. Bolalarini onasi, bolalarim deb yashashga majbur, lekin yaxshi ko'rmaydi. Bilasizmi bu qanaqa mashaqqatli hayot bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz Hadija onamiz yaxshi ko'rgan va bu ulug' ne'mat deb qaralgan. Agar erkak ayoliga bo'lgan muhabbat bilan rizqlangan bo'lsa, Alloh taoloning unga bergan katta inomi. Birodarlar, agar erkak haromdan ko'zini tiysa, albatta ayolining muhabbati bilan rizqlanadi.
Ishonoringlar. Agar erkak ko'zini fahshdan, zinodan tiysa, albatta ayoliga nisbatan qalbida muhabbat paydo bo'ladi. Alloh taolo Xadijalarimizni ikrom qildi. Nima bilan? Rahmatan lil alamin bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning muhabbati bilan. Xadija roziyallohu anha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni nima xursand qilsa, shu narsaga Hadija onamiz xursand bo'lardi. Payg'ambar alayhisalom Xiro g'origa chiqib, uzoq kunlar, paydarpay kunlar qolib ketishiga ham Hadija onamiz sabr qildi, rozi bo'ldi. Ayollar bor, bir kun eri yo'q bo'lib qolsa, ikki kun yo'q bo'lib qolsa, uyda uzoq o'tira olmay qolsa, rash qiladi, g'alva qiladi, erini mashaqqatga kirgizadi. Ammo Hadija onamiz Rasulullohning ko'yini nimani xohlasa, shu narsaga to'liq rozi bo'lar edi. Albatta bu mu'mina ayol uchun chiroyli bir ibrat. Modomiki payg'ambarimiz bir narsaga xursand bo'ladimi, shu narsani Hadijaning onamiz albatta qilar edi. Bu Hadijaning onamiz Rasululloh mana Xiro g'orida uzoqroq qolib ketsa, bezovta bo'lganidan xizmatchisini yuboradi. Xabar olib kelishligi uchun ayrim rivoyatlarda o'zi chiqib borganligi haqida ham bir xabarlar beriladi. Rasululloh nimani yaxshi ko'rsa, Hadija onamiz shuni yaxshi ko'rardi, nimani yomon ko'rsa, uni yomon ko'rardi. Agar Alloh taolo bir mu'min kishiga soliha ayolni bergan bo'lsa, bu Allohning bu kishiga bergan hadiyasi. Mana shu oqila, Rashida bo'lgan ayol, Hadija onamiz roziyallohu anha payg'ambarimizga juft bo'ldi. Va Allohni payg'ambarga bizga payg'ambarimizga bergan in'omi hadiyasi bo'ldi. Har bitta musulmon Allohdan so'rashligi kerak. Oqila, soliha, karima, rashida bo'lgan ayolga Alloh uni duch qilishligini. Chunki aytganmiz, payg'ambarimiz aytganlar, dunyoni hammasi o'zi bir matodir, uning eng yaxshi matosi soliha ayoldir. Esimizdan chiqmasin yigitlar. Yigit kishini baxti to'rtta narsada. Keng hovlida, yaxshi qo'shnida, foydali markabda va soliha ayolda. Alloh taolodan so'raylik mana shunday soliha ayolni. Iza nazarta ilayha sarratka va iza amartaha ato'atka va iza ghibta anha hafazatka fi malika va nafsiha. Bu soliha ayolni qanaqa belgilari bor? Qarasang, ko'zingni quvontiradi. Buyursang, itoat qiladi. Agar yo'q bo'lsang, seni molingni ham, o'zini sharafini ham himoya qiladi. Mana asarlarda keltiriladi. Ma akramahunna illa karim. Ayollarni faqatgina karim inson hurmat qiladi. Wala ahanahunna illa laim. Ayollarni faqat xor, pastkash kishigina xorlaydi. Chunki sendan zaifda. Zaifligini ko'rib turib, quvvatliligini bilib turib, ustida hokim ekanligini bilib turib, xorlayapsan ayolingni, demak sen laim, pastkash insonsan. Yag'libna kulla karimin va yag'libna hunna laimun. Ular ayollar karim kishini yengib qo'yishadi doim. Endi laim, pastkash inson doim ayollarni yengadi. Nima degani? Bu degani oliy janob erkak Karim sifat egasi bo'lgan erkak xotin bilan teng bo'la olmaydi. Bo'pti deb qo'yadi. Demak, karim odam xo'p deb qo'yadi. Ha, bu degani bo'ldi bilganini qilaver degani emas. Fe'li kelib qoladi, injiqligi tutib qoladi, qaysarligi tutib qolgan paytda erkak kishi teng bo'la olmaydi xotin bilan. Demak, xotinlar karim insonni yengadi. Endi pastkash insonlar doim ayollarni yengadi. Erkak kishi xo'p deb qo'ysa-chi, yoki sekin ko'chaga chiqib ketib qolsa taloq degan so'zni aytishga to'g'ri kelmaydi. Erkaklar og'ir bo'lmaganligi uchun, erkaklar karim bo'lmaganligi uchun oilalar ko'p buzilyapti, tez buzilyapti. Tushunarlik akalar, balat bo'linglar. Kuchingizlar bilan urib pas. Ana shu bobillar bergan paytda bo'pti xotin kishida deb turib, sekin ko'chaga chiqib ketaveringlar. Ularni laim inson yengadi. Men laim bo'lib yengishdan ko'ra karim bo'lib mag'lub bo'lishni yaxshi ko'raman. Bu degani xo'p deb qo'raman deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Qur'on Ramazon oyida nozil bo'ldi. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Albatta biz uni Qur'onni
bir muborak, barakotli kechada nozil qildik. Dar haqiqat biz ogohlantiruvchi bo'ldik. Mana Ramazon oyidagi muborak Qadr kechasida Qur'on nozil bo'ldi. Mana shu kechada birodarlar Samo Amini bilan Yer Amini uchrashdi. Samo Amini, Jibril Amin, Yer Amini Muhammad Sodiq, Muhammad Amin. İnna anzalnahu fi laylatil qadr ve ma adraka ma laylatul qadr? Laylatul qadri hayrun min alf shahr. Albatta biz o Qur'onni Qadr kechasida nozil qildik. Ey Muhammad, Qadr kechasi nima ekanligini siz qayerdan bilar edingiz? Qadr kechasi ming oydan yaxshiroqdir. Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi va bayyinatin min al-huda wal-furqon. U sanoqli kunlar Ramazon oyidirki deydi Alloh taolo. Bu oyda odamlar uchun hidoyat bo'lib va hidoyat va Furqonning ochiq oyatlari bo'lib Qur'on nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Jabroil alayhisalom quchoqlab mahkam qisdi 3 marta. Ya'ni ey Muhammad, siz uxlayotganingiz yo'q, siz uyg'oqsiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Jabroil alayhisalom faqat ko'zi bilan ko'rmadi, balki jasadi bilan ham his qildi. Bu Samo Amini bilan Yer Aminining uchrashuvi edi. Birodarlar, dinimiz o'qi kalimasi bilan boshlangan. Dinimiz ilm dini. O'qishlik kerak, ilm o'rganishlik kerak. Chunki talabul ilmi farizatun ala kulli muslimin va muslimatin deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Erkakmi, ayolmi, musulmonmi, ilm o'rganishlik farz. İlim o'rganishlik farz. Hadis onamiz roziyallohu anha ham hamma ayollarda bir oddiy ayol edi. Mana oturup akalar 1,5 yildan keyin oturup biz şu voqealar bo'lganidan keyin. Payg'ambarimizga turmushga chiqqaniga, vahiy tushganiga 1,5 yilga yaqin vaqt o'tdi. Mana shu masjidda yig'ilib oturup siz bilan biz Hadis onamizni eslab zikr qilyapmiz. Nima uchun? Nima uchun? Qilgan ishlari, mavqiflari uchun. Ko'rsatgan qahramonliklari uchun. Millionlagan ayollar dunyoga kelib ketyapti. Yeyapti, ichiyapti, uxlayapti, tug'iyapti, bola katta qilyapti, o'tib ketyapti vaqti kelib. Kim eslayapti ularni? Biz ham vaqt soati kelib hammamiz ketamiz. Bizi kim eslaydi? Bizi nimamiz bilan eslaydi? Qilgan solih amalimiz bilan, qoldirib ketgan izimiz bilan. Ayol kishi doim eri yonida turishini xohlaydi. Doim. Ammo Hadisha onamiz payg'ambarimiz g'orga chiqib ketganda qarshi bo'lmasdi. Chunki boya aytib o'tdik, hozir aytib o'tdik, payg'ambarimiz nimani xohlasa Hadisha onamiz shuni xohlar edi. Nimani yaxshi ko'rsa shuni yaxshi ko'rardi. Nimani yomon ko'rsa eri yomon ko'rganligi uchun bu narsani yomon ko'rardi. Va eriga itoat qilayotganligi bilan o'zini baxtiyor his qilardi. Mu'mina muslima opalarimizga aytadiganimiz, ey opalar, eringizni rozi qilayotgan bo'lsangiz, xursand bo'ling. Eringiz sizdan rozi bo'layotgan bo'lsa, o'zingizni baxtiyor his qiling. Chunki sizdan Robbingiz rozi bo'lyapti. Chunki sizdan Robbingiz rozi bo'lyapti. Qo'ni qo'shnilarning roziligini deb turib, erdi jahlini chiqarib, mahalla ko'ydan orqada qolmay ularni rozi qilay deb turib, erdi qahrini keltirib undirayotgan opalar, ehtiyot bo'linglar. Chunki Robbilar sizlardan norozi bo'lib turibdi. Mana shu holatda jon chiqib ketib qolmasin. Ayol kishi yo erini Allohning roziligi yetishiga yordam beradigan ko'makchisi bo'ladi. Yoki Allohning roziligi yetishlikdan erini to'sadigan bir mashaqqat to'siq bo'ladi. Alloh taolo solih ayol bilan rizqlantirsin. Er xotin qachon saodatli hayot kechiradi? Qachonki er ham, xotin ham Robbisini tanisa. Nimaga kelganligini bilsa, nima uchun yashayotganligini bilsa, oqibatda qayerga borishligidan xabardor bo'lsa, inekin shu xotin eriga tikka qaramaydi. Bor yo'g'iga inekin sabr qiladi. Chunki ozgina sabr qilay, kun o'tib ketyapti ekan shunaqa tez. Umrim o'tib ketib qolar ekan, kecha turmush qilganimizga 10 yil bo'ldi, mana 30 yil bo'pti, mana 40 yil bo'pti, 50 yil yashayapmiz dedi-da umr o'tib ketayotganligini his qiladi. Lekin eriga tikka qaramaydi birodarlar. Er ham, xotin ham qachon saodatli hayot kechiradi? Ikkalasi yelkasidagi vojibda nima ekanligini tushunsa.
Allah Teala Kur'an'da merhamet kıladı. Estaizu billah. İnna aradna al-amanata ala s-samawati vel-ardi vel-cibali fe'abayna en yahmilneha ve aşfakna minha ve hamalaha l-insan. Elbette biz bu amanatını dedi Allah Teala. Yani şeriatı İslamiyedeki taat ibadetlerini osmonlarga, yerga ve tog'u toshlarga ko'ndalang qilgan edik. Ular uni ko'tarishdan bosh tortdilar, undan qo'rqdilar. Osmonlar, yer, tog'u toshlar bu omonatni ko'tara olmaymiz deb qabul qilishni xohlashmadi. Chunki og'ir edi bu, qiyin edi bu. Inson esa uni o'z zimmasiga oldi. Inson bo'yniga oldi. Senga ixtiyorimiz bilan bo'yinsunib taat ibodati bo'lamiz deb bo'yniga oldi. Biz bo'ynimizga oldik. Her bitti adam, adam bolası iken mi? Ana şu amanatı boynuna agen. Bu ne amanatıdır? Allah'a ibadet kılış, Allah'a kulçilik kılışlık hakkındaki amanatıdır. Ana şu amanatı boynuna agen için adam bolası yeryüzündeki birinci mahluk. Ana şu amanatı boynuna agenlik için Allah Teala Osman'ı yerdi, adam kuluge, adam farzantlarını kuluge boyun sundurup koydu. Kabul kıldım dedi erkek kişi. Amanat mı? Palancı'nın oğlu palancı, palancı'nın kızı palancı'nı kabul kıldız mı dese? Kabul kıldı. Amanat mı şu? Kabul kıldız mı? Hop, palancı'nın kızı palancı, palancı'nın oğlu palancı'ya öz yüzü bağışladınız mı? Bağışladım. Amanat mı bu? Kanaka amanat. Kanaka amanatı boynu göl yaptı. Ne mi? Keyfiyet kanaka bu ayalda amanatını. Ha bu erkek kişinin ki düşünali, yediradı, içiradı, tam kıberadı, ulaşıyor. Eriki itaat kılıçlık hakkıdaki amanatıdır. Şu erimi razı kılaman mendigen amanatıdır. Eğer bu muslimeler, erkek hayatı, bana şu amanatı erkesi alırken kıskısa, ömrünü ahir geçe. Şu iş bile meşgul buladı. Köçede geladı, razıgını istemiydi. Demek amanat varırken erkeğe deyem, ayol deyem. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil ardi arbaata hututin. Kale atadruna ma hada? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerge şunu çizik çizik de tötte. Tötte çizik de çizip durup bunu ne bilasılar mı dedi. Sahabalar Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve Resulü bunun için ahdi işte. Şimdi peygamberimiz ettiler. Cennet ayollarının afzalları Hadice binti Huvaylid, Fatima binti Muhammed, Asiya binti Muzahim ve Meryem binti İmran raziyallahu anhunna ecma'in. Mana cennet ayollarının seyyideleri, yeryüzü de kemal tapken tötte ayol. Hadice anamız, Fatima anamız, Asiya Muzahim'nin kızı, hem de Meryem binti İmran. Eri hatın birbirini tolduradı. Bu Allah-u Teala'nın hakşı, mahlukatlardaki sünneti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinci madde Cibril bilan uchrashib, qatti qo'rqib, qalbi xavotirga to'lib, titrab uyga kirganida Hadija onamizga bo'lgan ishni aytib berdi. Kirishiga payg'ambarimizda nima bo'ldi, nima bo'ldi deb vahima qilmadi. Ba'zida jim turishlik birodarlar kamolot hisoblanadi. Ba'zida kerak bo'lmaganda gapirishlik nuqson bo'ladi. Rasulullah o'ziga kelganuncha Hadija onamiz savolga tutmadi, tek qo'ydi. Zammiluni, zammiluni, meni o'rab qo'yinglar dedi, o'rab qo'ydi payg'ambarimiz. Özüge kegeneden keyin soradı. Söngere eşkeneden keyin Peygamber aleyhisselamın kalbaki taskin bir adıyan sözlerine aitti. Uzat, sizler hamdan buluşlarınız için özleringizden cüfler yaratışı ve ortalarınızda aşinalik ve mehir muhabbetini payda kılışı onun ayetlerinden bir ayettir. Demek ki hatun birbiriyle nikahlanırken bunlar birbiriyle hamdard, hamdan buladı. Hem de aşinalik, mehir muhabbet payda buladı. Allah Teala'nın hikmeti. Hadice anamız raziyallahu anh'a akıllı, fahım farasatlı, mülahazalı, çukur fikirli, küçülü kalp egesi boyan ayoladı. Eğer bunu ayolga kimdir, kaysidir erkeğe düşkegen bosa, dünya saadatı yerişip kaptı. Çünkü dünyanın özü hamması matahtır dedi Resulullah. Dünya matahının en afzalı, salih ayoldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e birinci madde vahiy kelganida bilasizlar, Rasulullah qattiq qo'rqib ketgan.
uyga kelib Hadija onamizga bo'lgan ishni aytib berdi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azvajan litaskunu ilayha va ja'ala baynakum mawaddatan va rahma." Uning oyatlaridan yana biri, Alloh taoloning bergan oyatlaridan, mo'jizalardan yana biri, uning oyatlaridan yana biri, u zot sizlar hamdan bo'lishingiz uchun o'zlaringizdan juftlarni yaratishi va o'rtalaringizda oshnolik va mehr-muhabbatni paydo qilishidir. Er-xotin o'rtasida hamdamlik bo'lishligi, birdamlik bo'lishligi, er-xotin bir-biriga oshno va mehr-muhabbatli bo'lishligi ham Allohning bergan mo'jizalaridan ekan. Agar shu sifat siz bilan ayolingiz o'rtasida bo'lsa, Alloh taolaning marhamati tegib qolibdi sizga. Inson ba'zida qo'rquv kirsa, xavotirga kirib qolsa qalbi unga tasalli beradigan bir odamga muhtoj bo'ladi. Inson nimaga bir odamga dardini aytadi? Yengillashlik uchun g'amini ozgina to'yib oladi, ozgina tasalli bersa shu bilan ko'ngli ko'tarilib qoladi. Endi Hadija onamiz payg'ambarimizga odamlarning eng yaqini edi deb aytdik. Payg'ambarimiz Xiroda bo'lgan ishni, Xiro g'orida bo'lgan ishni Hadija onamizga aytib berdi. Inni arazu'an va asma'u savtan va inni akhsha an yakuna bi jananun. Men bir ovozni eshityapman dedi. Men bir nurni ko'ryapman va bir ovozni eshityapman va menga bir jin tegdimikin deb qo'rqyapman dedi payg'ambarimiz. Hadija onamiz nima dedi? Bu Hadija onamiz roziyallohu anha Rasulullohning juft haloli edi. Hadija onamiz nima dedi? Ey Abdullohning o'g'li dedi. Alloh taolo bunday ishni sizga taqdir qilmaydi dedi. Alloh sizga bunday ishni qilmaydi, chunki siz rostgo'ysiz, omonatlarni ado qilasiz, qarindoshchiligini o'rniga qo'yasiz dedi. Deb payg'ambarimizni ko'riga taskin berdi-da, o'zini amakisini o'g'li Varaqa ibn Nafalning oldiga o'zi bordi Alloh. Varaqaga payg'ambarimizdan eshitgan narsalarni aytib bergandan keyin Varaqa ibn Nafal aytdi: "Agar u dedi Muhammad alayhisalom rost gapirayotgan bo'lsa, bu uni oldiga kelgan Musoga kelgan nomusul akbar, ya'ni Jabroil dedi. Agar u men tirligimda payg'ambar bo'lib yuborilsa, unga yordam berar edim, unga iymon keltirardim." Koinotni yaratuvchisi birodar, sodiq va amin bo'lgan kishiga hargiz yomonligini keltirmaydi. Mana shu joyda ozgina to'xtab o'tishimiz kerak. Nima, Hadija onamizga vahiy kelganmidi bunaqaligini bilish? Kelajakda gapiryapti. Hadija onamizga vahiy keldimi? Yo'q. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lib kelishidan avval bu haq ma'rufmidi? Yo'q. Unda payg'ambarimiz omonatdor, rostgo'y, qarindoshparvar, rahimdil odamga yomonlik yetmasini, bunaqa bandaga Alloh yomonlik bermasligini qayerdan bildi? Kim o'rgatdi? Qayerdan xabar topdi? Javob shuki, birodarlar, javob fitrat. Alloh taolo har bitta odam bolasini tabiatiga mana shunday bir pokiza fitratni, tabiatni joylab qo'ygan bo'ladi. Muhammad alayhisalomdek oliy insoniy sifatlar egasiga yomonliklar kelmaydi. Qanday xulosa olamiz? Agar birodarlar siz bilan biz rostgo'y bo'lsak, insofli bo'lsak, ishonchli bo'lsak, rahimdil bo'lsak, ota-onamizga mehribon bo'lsak, qo'shnilar bilan chiroyli muomalada bo'lsak, Allohdan nimani kutishimiz kerak? Fitrat aytadiki, faqat yaxshilikni kutasiz Allohdan. Yaxshimisiz? Hal jazaul ihsani illal ihson. Ihsonning jazosi faqat ihson, yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilik. Birodarlar, Muhammad alayhisalomning Robbisi bizni ham Robbimiz. Muhammad alayhisalom yaratgan zot bizni ham yaratgan. Koinotdagi sunnatlar o'sha-o'sha, qonunlar o'sha-o'sha. Muhammad alayhisalomdagi bor sifatlar agar bizda bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo payg'ambarimizni zoyi qilmagandek, bizni ham zoyi qilmaydi. Saodatli bo'lishingiz uchun faqat dunyo matosiga intilyapti odamlar. Ana mashhur g'arb artistlaridan musulmon bo'lganlarda aytadi. Hozirgi kunda odamlar deydi, o'zlari topmagan pulni o'zlariga kerak emas narsalarga, o'zlari yomon ko'radigan odamlarga yoqish uchun sarflashyapti deydi. Qaytar beraymi? Hozirgi kunda odamlar o'zlari yomon ko'radigan odamlarga yoqish uchun
özlerge kereyemez narsalarga özleri topmayken puldu sarkılı yaptı deydi. Bizem insofli boleylik, otaonaga muruvvatli boleylik, qarindoshlar bilan aloqani zo'r qilaylik, Allohdan yaxshilikni kutaylik. Chunki bunaqa bandasini Alloh taolo hargiz zoya qilmaydi. Alloh taolo omonatdor muxlis bandasini hech qachon xor qilmaydi. Hayotini avvalida turgan yosh birodarlarimizga aytamizki, ukalarimizga, ukalar, rostgo'y bo'laylik, omonatdor bo'laylik, insofli, muhsin, itoatli bo'laylik. Ota-onamizni duosini olaylik-da. Agar shunday bo'lsak, Alloh bizni xor qilmaydi. Na uylanishimizda, na tijoratimizda, na salomatligimizda, na kelajagimizda. Kelajagim nima bo'lar ekan deb g'am qilmang. Muhimi Allohdan qo'rqib, solih, itoatli, taqvodor mu'min bo'ling. Ishonaring, Alloh sizni zoya qilmaydi. Chunki Muhammad sollallohu alayhi vasallam Alloh taolo zoya qilmaydi.